Qodiriy matbuot, jurnalistika sohasidagi bilim va malakasini oshirish maqsadida 1924-1925 yillarda Moskvadagi Oliy jurnalistika institutida ham ta'lim olgan. Abdulla Qodiriy 1926 yilda shura rahbarlarini matbuot orqali obro'sizlantirdi degan tuhmat bilan sudlanadi. Matbuotda Qodiriyga yangi hujumlar boshlanadi. 1937 yil 31 dekabr kuni Qodiriy hibsga olindi. 9 oylik qamoqdagi so'roq, qiynoq, xo'rliklardan so'ng 1938 yil 4 oktyabrda Cho'lpon, Fitrat kabi adiblar bilan birga qatl etiladi. Sud qarori esa 5 oktyabrda chiqadi. Abdulla Qodiriyning Amir Umarxonning kanizagi, namoz o'g'ri, dahshat kabi romanlar yaratish orzusida ham bo'lgan. 1958 yildan boshlab Qodiriyning Qutlug' nomi asarlari xalqqa qaytarila boshladi. Istiqlol davriga kelib, Qodiriyga Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti berildi. U birinchi bo'lib Mustaqillik ordeni bilan taqdirlandi. Uning nomiga eng yaxshi adabiyot, san'at va me'morchilik asarlari uchun davlat mukofoti ta'sis etildi. Bir qancha madaniyat muassasalariga ham uning nomi berildi. Qodiriyning katta o'g'li Habibulla Qodiriy shifokor, yozuvchi bo'lib yetishib, otam haqida Abdulla Qodiriyning so'nggi kunlari kabi asarlar muallifi sifatida tanilgan.